Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining ashaddiy muxlislari. Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi 2018-yilgi mavsum navbatdagi chorak final bosqichi bellashuviga xush kelibsizlar. Azizlar, bugun ham avvalgi bellashuvlarimizda bo'lgani kabi 5ta jamoamiz o'zaro navbatdagi yarim final bosqichi yo'llanmasi uchun kurash olib borishadi. Demak, bellashuvimiz tartibiga ko'ra faqatgina g'olib bo'lgan jamoa yarim final yo'llanmasini qo'lga kiritadi. Bellashuvimiz avvalida Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovining tashkilotchilari bilan sizlarni yaqindan tanishtirib o'tsam. Demak, bosh tashkilotchimiz O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi. Guldiroz Qarsagilov. Hamkor tashkilotlarimiz O'zbekiston Yoshlar ittifoqi Markaziy kengashi hamda Zo'r TV telekanali. Va mana shu ko'rik-tanlovimizning bellashuvlarini o'tkazishda bevosita mas'ul bo'lgan tashkilot Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazi Guldiroz Qarsagilov. Azizlar, demak, bugungi bellashuvimizga barcha zaruriy narsalar tayyor. 2018-yilgi mavsum chorak final 4-chi o'yin biz boshladik. Demak, bugungi bellashuvimizda o'zaro bellashishadi. Toshkent Davlat Milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining Koreostars jamoasi. Navbatdagi jamoamiz Xorazm viloyatidan tashrif buyurgan. Diplomat Group xususiy korxonasining diplomat jamoasi. Navbatdagi jamoamiz O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti Nukus filiali Pegas Show jamoasi. Buxoro Davlat universitetining afandining jiyanlari jamoasi. Hamda Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetining Du-du gap jamoasi. Aziz muxlislar, ana endi esa hakamlar hay'ati a'zolari bilan ham sizlarni yaqindan tanishtirib o'tsam, demak, hakamlar hay'ati raisi, Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi badiiy rahbari, O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazi direktori Olimjon Xudoynazarov. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, suyukli shoirimiz Bobur Bobomurod. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi matbuot xizmati rahbari Mavluda Asqarxo'jayeva. O'zbekiston Yoshlar ittifoqi Yoshlar ovozi radiosi direktori Olimxo'ja Azimov. Hamda bugun hakamlar hay'ati a'zolari orasida debyutni nishonlayotgan, bundan buyon Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi hakamlar hay'ati a'zosi prodyuser Begzod Komiljonov. Demak, jamoalarga birinchi shartga tayyorgarlik ko'rish uchun ruxsat beramiz. Omad yor bo'lsin. Aziz muxlislar, Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovida bu yil o'zgarishlar, o'zgacha yangiliklar bisyor desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu yil Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi o'zining 25 yillik to'yini nishonlamoqda. Ya'ni aynan 2018-yilda Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovi 25 yoshga to'ldi. Ana shu munosabat bilan o'zgarishlar, yangiliklar bisyor deb ta'kidlab o'tdik. Ana shunday yangiliklardan biri Qunoqlar va zukkolar ko'rik-tanlovida Qunoqlar va zukkolar terma jamoasi shakllantirildi. Qayta shakllantirildi desak muammo bo'lmaydi. Demak, ana shu terma jamoani sizlarga tanishtirishga ijozat bergaysiz. Qunoqlar va zukkolar terma jamoasi.
Qolaversa, odatga ko'ra bizning chorak final bosqichimiz tanishtiruv shartidan boshlanyapti. Ana shu tanishtiruv shartimiz ana shu sanaga, mana shu bayramga munosib holda biz 25 yoshdamiz deb nomlangan. Jamoalarga odatga ko'ra 6 daqiqa vaqt ajratilgan 5 ballik mezon bu shartimizni Toshkent Davlat Milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining Choreo Stars jamoasi boshlab beradi. Marhamat. Nima qilyapsizlar? O'zlaringiz o'zi. Nima raqs? Bu nima raqs? Bu qiyinmi? 1.5 oydan beri pissa qilamiz. Nimas qiyin shuni? 4 ta qadam oldinga, yonga tashlab, qo'lni yon tarafga olib, tepaga aksin, oyog'ini ochib, tovon tortib, orqaga 2 ta qadam, pastga engashgan holda oyog'ini otib turib, shuna pam pam, pastga tepaga bosh. Nimas qiyin shuni? Endi musiqani qaytaringlar shuni. Ya assalomu alaykum biz 25 yoshdamiz. Bolalar bilasizlar bugun qanaqa jamoalar bilan o'ynayapmiz? Qanaqa jamoalar? Afandini jiyanlari. Uyamayli, Pegasus bor, Pegasus. Eng qizig'i diplomat kelgan, diplomat. Diplomat yotdi. Eng zo'ri borku, du-du gap bor, du-du gap. Du-du gap. Nancha kuchli jamoalar bilan tushib qolganmiz. Deb e'tibor bermaydigan Choreo Stars jamoasi biz boshladik. Mayli. Asadbek, qochib turing. Mana qizimizga 25 yil bo'pti. Nima sovg'a olib kelding? Hech narsa. Voy, sen nimaga sovg'a olib kelmaysan qizimizga? Sen nimaga sovg'a olib kelmaysan? Sen nima sovg'a? Mayli, nima sovg'a olib kelmaysan sen qizimizga? Ey, bo'ldi. Qizim 25 yilga mayli. Mana yaqin 1 oktyabr o'tdi. Kim o'qituvchisini tabrikladi? Mana men tabrikladim. Sovg'a salomlarni olib, 1 oktyabr kuni to'g'ri dekanatga borib, eshigini taqillatib, ustoz kirishga mumkinmi desam? Nima deydi? Kirish bu yildan atmay bo'lgan deydi. Ey, bolalar, uni buni qo'yinglar. Bugun sizlarga zo'r maslahatim bordi. Qanaqa? Haligi bilasizlarmi, har doim bo'lar, bo'lmas narsaga qiziqasizlar-da. Ha, undan ko'ra qiziqsalaring bir normal, yaxshi-yaxshi narsalarga qiziqsalaring bo'lmaydimi, ha? Ey bola, ana yaxshilarga qiziq deganga kelinglar qizlarimizni shu mashinaga o'xshasak. Mana men Matizga o'xshataman sevgan qizimni. Nima? Ey, jinni kirani mashinasi-ku, voy. Stop ya, qo'yinglar. Bilasizlar men nimaga o'xshataman? Nimaga? Captiva-ga. Uni faralari. Uni faralari minday-minday. Ey, sen qayerdan ko'rasan uni farasini? Sen qayerdan ko'rasan uni farasini? Yo, qosh ko'zlari chiroyli. O'z chiroyli lekin. Ey bolalar, men mana shu qivizi oilasini uzun bir poyezga o'xshataman. Nimaga? Olim akaning esa o'sha oilani tortib ketayotgan teplovozga o'xshataman. Nimaga? Ha, bizni boshimiz olim aka bizani tortib yuradilar. To'g'ri. Biz mana shu poyezning vagonlari bo'lganimizdan faxrlanamiz. Assalomu alaykum. Sahnada Choreo Stars jamoasi demak biz boshladik. Bizning xoreografiya oliyomiz. Shaqqillatadigan talabalar o'qiydi. Bizning ilk sahna ko'rinishi xoreograf yigit dramatolog huzurida deb nomlandi. Marhamat ko'ramiz. Keling, nima bo'ldi? Dramatolog kelgan. Endi shu dvijeni ala qilamiz, yuring. Ha, to'g'ri, lekin. Bizning oliygohda
taqillatadigan talabalar ham bor. Ko'ramiz juda ham qo'rqoq er. Vay, mamun asalligini qaragin. Voy, asalni qopqog'i yo'q. Voy, yo'q, kichik, yaxshi edi. Men sen bizni qiz gapirasan. Tushunmadim. Nima bizni qiz gapirasan? Qochib tur. Sen nima bizni qiz gapirasan? Bashangni tutib tashlama, tushundingmi? Shu gapirma. Psixakan u. Ening xotinja. Va biladi. Men bilasan, shuna. Okay. Mana poli sizga rahmat. Ketdik xotin. Davom etamiz bizning oliygohda. Talabalar ham bor. Davom etamiz. Bizda komandirovkadan qaytgan er. Sen. Voy! Dadasi keldingizmi? Xotin. Dadasi? Xotin. Dadasi? Xotin. Bugun qanaqa? Payshanba. Unda. Haligi. Nima? Nima edi? Nima? Esimdan chiqib ketdi, mashinani yub qo'y, hozir kelaman. Davom etamiz, demak, bizning oliygohda. Voy, Ali. Biram chiroyli balasdi. Biram yaxshi ko'raman sizni. Laqillatadigan talabalar ham bor. Ey valla. Mana yaxshi chiqib oldik, ha? Turkiston san'at saroyiga. O'zi boru, sallamash chiqqanimizga menga rahmat aytishing kerak-da. Nimaga? Voy, nega? Voy, yaxshi ham chorak final ekan, final emas. Agar million yoki dizayn bo'lgan, vashi karilab ketadi. Million dizayn? Axboroting uchun dizayni kattasi kim? Dilshod akami? Ha. Mana formalarim ko'tarib yuradi. Voy, ashyo. Agar o'zlari eshitib qolsa yomon jahllar chiqadi lekin. Mana rahmat. Rasa foydalandim. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Qilib bergan ovqatlaringizga rahmat. Maza qildim, foydalandim. Rahmat. Yoqimli ishda osh bo'lsa. Hammasi uchun rahmat. Men sizlarga rahmat aytayotganimiz sababi bizga shunaqa sharoit yaratib, ancha yil o'tgandan keyin shu sahnaga taklif qilganingizga rahmat demoqchiman. Yana bir xursand bo'lgan tomonim Turkiston o'zgaribdi, Turkiston. Oldin mamta tursa kulgilar eshitilardi. Hech narsa eshitilmadi hozir. Haliyam pardon u aloqa ismi. Ve qoyilman lekin. Biz ham paytda ham shu parda yopib o'tirardingiz, qoyilman. Marjon charchab qolmayapsizmi? Tushunasiz. Oo, bu yerda hakamlar. Voy. Begzod tabriklayman mana, joyingiz topsin endi. Olimxo'ja, do'stim, ko'rganimdan xursandman. Ustoz, Olim aka, Boburjon aka, tanj. Mavluda. Mavluda xon. Rizo bo'lsin. Men shu yerda fursatdan foydalanib shu chiqishi yakunida mana shu o'tirgan barcha ustozlarimiz, qolaversa mana ustozlarim Bobur aka, Olimxo'ja aka, Olimjon aka, barcha ustozlar o'tib ketgan bo'lsa ham 2008-2009 chempion bo'lganmiz, shuni eslatib qo'yib o'tiraman. Muxlislarni qarshisi uchun sahnaga chiqadigan jamoa bu Dizayn. Ya, sizlarga qani bor. Toshkent davlat milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining xoreostar jamoasi Guldiroz Qarsagilar. Hamda Qo'noqlar va zukkolar ko'rik tanlovi 2008 hamda 2009 yilgi mavsum chempioni
dizayn jamoasi a'zosi Dilshod Musabekov, Guldiroz Qarsagilar. Biz davom etamiz va birinchi shartimiz biz 25 yoshda deb nomlangan shart bo'yicha 6 daqiqa vaqtimizni xorazmlik yoshlarga, diplomat jamoasiga ajratamiz. Marhamat. Assalomu alaykum toshkentliklar va qizil kitobga kiritilganlar. Ya'ni toza toshkentliklar. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar va hurmatsiz men. Assalomu alaykum toshkentlik qadrli Hayda biz Toshkentga kelib, Toshkent shevas anaqaroq biz o'zi shoshilmas bo'lmayapti. Bo'ya. Umar aka, можно чуть-чуть по-английски? Да хоть по-французски. Merci. Assalomu alaykum. Azon bilan turib Zengini koyup, uçağa çıkıp, paya çürüp, tandır yapılganını anını sağınıp, yumurta berekni, kedi berekni, kotır berekni, hıyvanı canını sağınıp, çögürmeni giyip, çenge glezgiye oynayman, diplomat çıkkanda, balit edemen, kışkıraman, ankıraman, gekireme, eserime de oturan Harizmle babusla! Hey! Mana Toshkent. Ha. Poytaxt. Ha. Toshkentimni juda ham sog'inibman. O'zgarishlar juda ham zo'r. Toshkentga kelmaganimga ham ro'parosa 25 yil bo'pti. O'zi necha yoshdasan? 24. Hey, 25 deganlaringa bu yil qivizini tashkil bo'lganiga 25 yil bo'ldi. Ha. Qivizi 25 yoshda. Mana bizning jamoada ham ko'p yigitlar 25 yoshda. Qivizi bilan ko'pchilik tengdosh. Mana zolda. Bugun 25 ga kirganlar bormi? Ya, voy. Umar aka, a bizga 30 ming degandingiz u. 25 ga kirganlar ham bor ekan u. Demak, biz 25'tamiz, kıvızı 25'te, oğlum hakem 75'te. Karı tordun. Mayli 74'te, başladık mı? Başladık! Umar, sizge munosab. Ha, gülüm ürün. Demak, tomosha qilamiz. Yoshlar ittifoqi tashkilotini juda ham faol a'zosi, mashhur reper Timothy ning konsertiga kirsa, qanday bo'ladi? Tadbirimiz juda ham ajoyib bo'lyapti. Yashasin Yoshlar ittifoqi! Demak, bizda keyingi sahna ko'rinishi ko'chada oddiy inson oddiy insonga turtilib ketsa qanday holat bo'ladi, ko'ramiz. Ha, boryapman hozir, boryapman. Ey, huzur aka, hayol bilan kechirasiz. Ko'zingga qarab yurguncha. Bo'ldi. Ana endi ko'ramiz, mana shu oddiy insonga talaba urilib ketsa qanday holat bo'ladi? Kontrakt to'lashim kerak, semestrni yopishim kerak, darsga kirishim kerak. Boraman. Oyog'im sindi. Qo'lim sindi. Oshqozonim, yuragim, boshim aylanyapti. Yozib beraman. Javob berasan. Ey, ucha, to'g'ilaymiz. Obed qilamiz. Ovqatlanamizmi? Ha, bo'ldi, yaxshi. Ketdik. Qayerda? Uyda. Nima yeymiz? Rolton. Rolton. Ey, ucha. Hozirgi kundagi yana bir muammolardan biri ayrim qizlarimiz juda ham Tor shimlar kiyishadi, odam hayron bo'ladi qanday kiyadi deb. Biz shuni ko'rsatib beramiz. Marhamat.
Bizde tamaşa kılamız, tamaşa kılamız. Hintçe hıyanet. Merhamet. Madhuri, bugün men senga bir sırrını aytaman. Men senden başka judayam köp kızlar bilan gaplashganman. Voy. Men ularni bag'rimda olib yuraman. Mana ularni suratlari. Mana. Voy. Mana. Bu yerda mana seni surating bor. Bugundan boshlab sen bilan munosabatimiz tugadi. Xayr. Nomart. Hali shunaqami? Bevafo. Meni kechiring. Qarab turing. Meni kechiring. Hammani o'shing. Endi men bilan ichidan o'zingizni rasmingizni topingda yirtib tashing, xo'pmi? Mazhur. Rahmat. Albatta, bu yil 25 yillik haqiqiy tasavvur qilganimizdek qivizi bu katta oila. Olim akam mana shu oilani boshi. Biz ijodiy ma'noda olim akamni farzandlarimiz, har birta jamoa farzandi. Juda ham ko'p farzandlarni tarbiya qildingiz, voyaga yetkazdingiz. Mana ayrim katta farzandlaringizni alohida uy-joylik qildingiz. Mana bir nechta katta farzandingiz o'sha uyni ikkiga bo'lib olishtuni ham eshitdik. Endi biz mana bugun Qoraqalpoqdan, Xorazmdan, Buxorodan ham farzandingiz kelgan, bizda uy yo'q. Shuning uchun bizga uy joyi berasiz. Agar qilib bermasangiz, yarim finalgacha siz uyda yashaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat. Diplomat jamoasi Guldiroz qarsagilar. Hozir sahnaga O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti Nukus filiali Pegashow jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Без меня, на-на-на, на-на-на. Целуй не меня, на-на-на, на-на-на. Biz 25 yoshdamiz. Mana bular 30. 30 mingga bilet sotib olib kirib o'tibdi deyman. Qachongacha tekin kulgu bo'ladi deb o'yladinglar? Olim aka, siz xavotirlanmang. Biz qizimizni 25 yoshiga hammamiz yig'ilib pul yig'dik. Uni Ajniyozga bergandik. Ajniyoz avariya. Arabiyaga ketib qoldi. Mana Dubaydan kelyapti o'zi. Hoppa! Sal çözen yetim ola uyaka. Ya Ajniyoz, bu kızı alıp kayırdan geliyapsan? Bu kızını alıp bu çetten geliyapman. A bu çetten mi hakkı geliyapsan? Hazırdı, bir çetten çıkan planı hamasıya yol saldırıp... Ya büyücetmez. Bu kız al bu çetten mi hakkı geliyapsan? Bu çetten mi? İlk tanarsa oylanlar. Hoş. O şahane birincisi. Ajniyoz, bu kızı rastın hem Dubai'den alıp geliyapsan mı? Dubai'den alıp geliyapman. Kimlerdir afart taş yaptın, beni alıp kaçtın beçara hanım. Ajniyoz, şunşa pülünü katta alayım. Bana bu pullar mı? Ağzı geliyapsam, hamazı pül bir yaraptı. Berekele, berekele, zor iş kıldık, zor iş kıldık ne? Hoş. Kim bilsen, bana bu kim de, bana sünnet kılın kendi bu letken hakim bunlar. Bana! Kıbızı 25 yaşka tolttu. Kıbızı 25 yaşka tolttu mu? Üylendirin yaşka kaptık. Üylendiriş gerek. Ne oldu? Umar Eken'i üylendiriş gerek. Umar Eken hala üylemedi mi? Yok. Yok. 30 yaşka kırıp ha? Yok. Umar Eken, kıbızının 25 yaşını kutlu olsun. Şu sabah biz tort pişirip yapacağımız merhamet. Yap görün. Kala yiyin. Tanıganday aka. Açıq-ku buning. Açıqmi? Unga nima kirim yoqanding? Ariflayim kirimini yoqandim. Ey, shalpak, sharmanda qilding odamni. Men necha marta aytaman, bunga ariflay emas, merakaning kirimini yoqadi deb.
Hani ki kıvızın bir yakka çakırınlar. Hoş. 25 yaşın bilen de 4 bile başarızken bitti ulan. Hey yigitler, ki onu kuzu açıp tort kırıp, ay kuzum açıdı dedi mi? Adam maske o kuzu açıdı. Tak, demar, sefari, demar, kah, kompetten, demar, demar. Ajinaz, nima deding hozir? Bora ber dedim. Tak, bugün qaysi jamoalar qarshi? Anaqa ertalab uyg'onasan u. Shikarnikini ko'chaga chiqasan, mashinaga o'tirib ishxonaga kelasan. Ikkinchi tajga ko'tarilsang, mana bunaqa porchka bor. Porchkani ochib pastga qarasang, direktor kelayotgan bo'ladi. Direktorning qo'lida nima bo'ladi? Diplomat. Diplomat qarshi diplomat. Yigitlar. Onda qo'y nima bo'ladi? Mahallada dudu gap bo'lsin dedim da deydi. Dudu gap. O'sha dudu gap qarshi. Yana anaqa Xario Stars degan jamoa bor. Raqsdan juda ham kuchli ular. Raqsga qarshi bizlar ham tura olish kerak. Ram pa pa pam ram pa pa pam pam. Deb o'ynamoqchi edik, prosta tayyor bo'lmay qoldi. Unaqa bo'lsa o'zlarimizni ko'rsatishga harakat qilamiz, lekin hech kim ko'rmaydigan gapni qisqasa Javlon Shodmonovning filmlariga o'xshagan pega show boshladik. Marhamat, tomosha qilamiz. G'ibatni birinchi bo'lib yetkazishni juda yaxshi ko'radigan opamiz. Ay, hay, eshitdinglarmi? Nimani? Tursunboyni? Nima bo'pti? Oxirgacha eshitmabman u hozir. Yur, yur, yur. Bizlarda keyin ko'rinish orangizda 14-chi asrda yashaganlar bormi? Otur. Yo'qmi? Zo'r ko'rinish bor edi. Ko'ramiz avtobuslarda konduktorlik qiladigan akalarimiz yotishda mana bunaqa yotar ekan. Qani surlamiz, surlamiz, o'rtalar bo'shku, aylan, aylan, yotinglar, aylan. Yigirma yil it boqqan akamiz o'qituvchi bo'lib ishga kiribdi. Tak, mana doskaga yozdim. Aha, kim chiqadi? Men, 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 men. Do'stanov, mana doskaga chiq. Hech bo'lmasa 15-chi asr topiladimi? Neujeli Toshkentda topiladi deganda? Hozirgi paytda yoshlarimiz juda romantik bo'lib borishyapti. Marhamat, tomosha qilamiz romantik kecha. Mana jonim tort. Ye. Zor. Ye. Romantikni bo'lsin deb ichiga brilliantli uzuk soldirgan chiqmadimi? Chiqmadi, yo'q. Ofitsiantlar somadimi deyman. Ofitsiant! Ofitsiant! Brilliantli uzuk dedimmi? Yutib olmadim bu mavzuda. Ahrana bola, arkamga uru var. Uru, uru. Ha, boldu, boldu. Nima qilyapsan? Uzukni oldiyotgandim, arkamga urdirib. Rahmat, bizning Nukusda Aygul bilan Murod bir-birini juda qattiq yaxshi ko'radi. Ularning bir-birini yaxshi ko'rgani shu darajada 21 asrning Romeo va Julietta'si deb aytadi. Romeo Julietta aslida 16 asrda yashagan, 16 asrda yashaganlar bormi oringizda? Yo'qmi? Zo'r rivoyatim bor edi, mayli, topilsa aytasizlar. Sizlar bilan birga bo'lgan Pega Show jamoasi bo'ldi. Rahmat!
O'zbekiston davlat san'at va madaniyat instituti Nukus filiali Pegasho jamoasi Guldor Asqarsagilar. Biz esa davom etamiz va sahnaga birinchi shartimiz bo'yicha Buxoro davlat universitetining afandining jiyanlari jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Jononga bog'ldim bir kecha bir bir. Manga nimaga aytmading? Bosib istogina. Jonon yotur noz uyqida. Kirdim eshik astog'ina. Kela kelsan. Men sen davolashga keldim. Voy voy. Nara qarab tur, ishtonim kiyib olay. Assalomu alaykum. Afandining jiyanlarini ko'raman deb Buxoroni baland baland tog'lardan o'sib kelgan akalar. Ey, Diona, Buxoroga tog' yo'q-ku. Ey, o'zing Diona, xuddi bizdan muxlis bordi. Hey, assalomu alaykum. Mana shu kun diplomatga muxlislik qilaman deb kelib Pegas chiqqan payt tinmay qarsa ko'rayotgan. Dudugap chiqqan payt tinmay kulayotgan. Biz chiqqan payt kim ekan bular deb hayron bo'layotgan muxlislar bormisizlar biz afandir jiyanlari? Obu kriyeshka deganlarga tam pam qomabdi-ku. Ey tortanak, sen qanaqa kriyeshka yopsan? Oman jahon xurustan yopman. O'lingi. U jahonda ovoz yo'q, tam nima qiladi? Ey, kecha Toshkentlik jo'ralarni ko'rsam, menga nima deydi? Nima deydi? Toshkentga turistlar ko'paygan, biz Buxoroda o'tib ketdik deydi. Ey, azaldan bizning Buxoroi sharif-ku, haqiqiy turistik shahar. Sarı karga, sen rastsizki gapirma, sen gapirma. Bula üstünden kuladı ye. Bir yoktu ötürgeller Rusya'nı düşüneyken. Şakarlık, garaskopski akalak umana kurupsan. Bugün kimle bile oynuyomuz deyin? O kimle bile oynuyomuz? Çamadan bile oynuyomuz. Ay diyonamsız, o çamadan var diplomatu. Ay farkını mı bar bir bizim Buxoroda çamadan deydik ki? Kuchli kuchli jamoalarni hazilla bilan yutolmasligini bilib, hech bo'lmaganda raqs bilan xoryo stars yutamiz deb kelgan afaning jiyalar biz ketdik! Ko'taring kayfiyatda davom etamiz va afandining jiyalari o'z sahna ko'rinishlarini boshlaydi. Bizda ilk sahnaviy ko'rinish Dan xodim oilasida uchrab turadigan holat ko'ramiz. Ibi ibi bacham, ishga kech qo'llim beraki. Ha ha. O'y yugur bacham. Qo'rdi onamsan. Menga qara bacham. Ishga kech qo'llim mushinayda. Ketdik dada. Ibi dada. Ha. Yo'lga ketamiz, mani pravam-ravam yo'q. Otangay qayda bacham? Ey dada. Ha. Svetofor qizil bo'libdi, nima qilaman endi? Svetoforga ahamiyat qilma, otangay bos bacham. Dada, peshxotga qarang. Bobur Bobomurod o'tib ketibdi. Urib ket bacham. Men qara bacham. Abi, pulim qolmabdi, 25 ming pul berib tur. Ibi, xuddi olsin, pul yo'q dada. Boshini chetga, moshini chetga. Assalomu alaykum, o'rtoq Samadov. O'ng usti bo'lmi? Dada, nima qilyapsiz? Ey, otangiz etirozmi? Mana ikkita ko'zim bor. Menga qarang. Ey, svetofor qizilda o'tib ketdingiz. Bobur Bobomurod bechoradan urdingiz. 2,5 million shtraf bilan mashina etib qamayman. Komandir, kelishaylik. Ey, o'l, shunday deganni qachonlar borgan bilmayman. O'tir mashinaga. Turing, dada. Ko'taring kayfiyatda davom etamiz va bizda keyingi nomer. Hamyurtimiz, ya'ni Buxorolik Shahram G'iyosovning ashaddiy muxlisi ko'ramiz.
Xotin, xotin. Labbay dadasi. Manga qara, bitta achiq choydamla bugun boks bor, yugur. Xo'p bo'ladi. Shahram bizni bugun xursand qilgan nasib bo'lsa qani? O, vaqti keldi mana. Ha Shahramjon. Shoshilmasdan, ha, ey. O nima qilding san, ha, ey? 12 raundlik bokser, boksni san rasvo qilding san, ey. Ey. Ey, xotin beraki. Ha, dadasi, nima bo'lyapti, tinchlikmi? Man 6 oydan buyon 12 raund boks ko'raman deb yursam, bu 7 sekunda qo'q tutashadi. Shunga nerish qilaman. Ko'rdingizmi, dadasi? Manam har kecha ana shu uchun nerish qilaman-da. Ey, o san nimaga nerish qilasan? A choy damlab ketib jonimga tegasiz, dadasi. Ey yigitlar. Ha, rektorimiz nima deganlarini eshitdingmi? Nima debdilar? Agar chorak finaldan chiqa olmasang, bu yil bitangam diplom ola olmaysan debdi. O san nima deding? Ama nima deyman? Demak, kelasi yil ola ekanimiz dedim-da. Azlar mana birinchi yarta sizlarni ichaklaringizni uzgan jamoa bu. Afandining jallar jamoasi. Buxoro davlat universitetining afandining jiyanlari jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Sahnaga Toshkent davlat iqtisodiyot universitetining Dudu gap jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Demak, qizining 25 yoshligini bayramona munosib tarzda nishonlaydigan jamoa Duduga jamoasi. Ey bolalar, mana sahnaga chiqdik-ku. Bir sheriy salomlashmaymizmi? Zo'r bilan boshlayman. Ey qizingizga kirsam maylimmi? Ey bilet olsam maylimmi? Ey bilet uchun olamakani? Bitta o'psam maylimmi? Ey bolalar, menda ham zo'r bor-da. Xo'sh. Ko'chaga chiqdim kecha. Ko'chada bitta jo'ja. Hakamlarga qarasam, o'zimiz zolim xo'ja. Shu ham sher bo'ptimi, jamoalar bugun yer bo'ptimi? Hindlarda bor Akshay Kumar. Hop, bizning Kumar tik turgan Umar. Hakamlarning raisi. Yaltıragan mayızı. Bay bay bay. Bizge bolman zalim. Hakemler ay zalim. Hakemler içi de ayol. Hop. Sizge bir ay bir saval. Hop. Muhlisler cüde kopa. Doğru Moldepe. Moldepe'ye hazır kımayın. Çünkü neyim? Neyim? Moldepe. Bugün biz de sizge hazır kımayımız. Sizden bizge hazır kımazsan uç doğru bal kotarmı. Çünkü siz munaka güzel. Çıraylı ayolge fakat beş yaraşad. 5 plus yarashadi. Haqiqatda Molu topa sizga faqat 5 baholar yarashadi. Endi mana 3 kimga yarashadi? 3 mana Bekzotaga yarashadi. Nimaga? Chunki o'yindan keyin Bekzotaga bilan hal qila olmaymiz. Moldepa bilan hal qila olmaymiz. Moldepa, siz chiroylisiz, sizga faqat 5 yarashadi. Ey bolalar, jamoamizga yangi qiz oldik-ku, ha? Ha, jamoa chiroyli qiz olganmiz. Ey chiroylidimi? Moldepa, faqat siz chiroylisiz, sizga gap yo'q-ku. Sizdan xunik qabi. Ey, qarang, chiroyli deyapman. Moldepa qarab turib, xunik bo'lib ber, xunik bo'lib ber. Ana, Moldepa, ana. Maraka, mana ot baylab qo'ying, qochib ketmasin. O'y qo'y, bu yoqqa. Mana qo'ydi shu yoqqa qochib ketmasin. Iya, Zaynab! Eri meri. Inangni eri, nima qotadi? Sizlar shuncha sher aytdingiz, men indamay eshitdimmi? Hop. Endi men sher aytaman, sizlar eshitasiz. Ayt bo'lmasa. Dastxat oldim jamoamiz sardoridan. Voy! Rash qilmasaydi yonidagi dildoridan. Voy! Yoramiz deb kelgan jamoalarga bitta gapim, shu gapingizga to'yib yibsiz bog'imdagi zardolidan. Nima
Kabakazlı kulgu yolda halak, hazır jurnal, handalak! Dudu gel jamoasi o'z chiqishlarini boshladi. Bizda ilk sahna ko'rinishi jinnixonadagi holat. Bakke! Bakke devormi? Bakke devormi? Sharif aka, kop-kotda bo'lib boshqa chiqsangiz bo'lmaydimi yuringiz? Bizda keyingi sahna ko'rinishi bozorda juda ham jahli tez inson sotuvchilik qilsa qanday bo'lar? Assalomu alaykum xo'jayin. Va alaykum assalom. Bugun 200 million savdo. 200 million? 15 million savdo bo'lish kerak. 500 million savdo bo'lish kerak. Bora yaqin qol. Assalomu alaykum. Shim kerak edi. Shim kalbasa bor. Kalbasa bor. Ana shim turibdi-ku. Jinsi shim kerak-da. Jinsi shim klassik kerak emasmi? Ana turibdi. Bora o't mana. Ha, yoqda qatta kiyib ko'ray. Uyimda kiyib ko'rasan. Mahallamda kiyib, mahallamga maqtanasan. Tushundingmi? Ana razvalka turibdi-ku. U jeniski ekan-da. Jeniski kirur basharangni tortadi. Bu sal kichkina-ku. Men katta qilib beraman. Men kiyib katta qilib beraman. Men xos katta qilib beraman. Nima baqirasiz? Ozg'indi nima u? Kuchim yetadi baqiraverasizmi? Olmayman shimizni. O'zingnikini kiyib ket. Bilamizki Umarbek Rahmonqulov xalq nazariga tushgan inson. Kinna kirmasin deb kinnachi ayolning huzuriga boribdi. Chiq, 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 chiq. Chiq, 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 chiq. Chiq, chiq. Ey, nima chiq, chiq, chiq? Yerim keldi, chiq. Bizga chiqishimiz so'ngida nima demoqchimiz? Stop, stop. Qanaqa chiqishimiz so'ngida? Jasur aka siz bilan sevishganlar botanika bog'ida rolini 10 marta repetitsiya qildikmi? Siz bilan oila to'g'risidagi sahna ko'rinishini 16 marta qayta repetitsiya qildikmi? Nimaga sahnaga qo'ymayapmiz? Endi Husnor aka repetitsiyada nimalar bo'lmaydi de? Rahmat sizlar bilan duduvgan jamoa. Azizlar, demak, Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetining Dudu gap jamoasiga Guldiroz qarsagilar. Shuning bilan birinchi shartimiz, tanishtiruv sharti biz 25 yoshdamiz deb nomlangan shart o'z nihoyasiga yetdi. Barcha jamoalarimizni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Demak azizlar, navbatdagi shartimiz qisqa savol-javoblar sharti bevosita sahnaning o'zida bo'lib o'tadi. Qolgan shartlarimiz hammangizga juda yaxshi ma'lum, o'ziga xos uyga vazifasi bo'lsa, aynan savol-javob sharti jamoalardan alohida topqirlikni talab etadi. Bu yilgi mavsumimizning chorak final bosqichida har bir savol uchun eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning yoki ishon jumlasini belgilab berganmiz. Bu shartimiz 6 ballik mezonda, demak, qaysidir ma'noda ko'p narsani hal qiluvchi shartlarimizdan. Unga qadar esa birinchi shartimizni, tanishtiruv shartini baholab olamiz. Maksimum 5 ball. Demak, Xo'riyostars jamoasiga qo'yilgan ballar. 5-4-5-4-4 ball. Diplomat jamoasiga qo'yilgan ballar. 5-5-5-5. Barcha hakamlar 5 ball. Pegashow jamoasiga qo'yilgan ballar. 5-5. Barcha hakamlar 5 ball. Afandining jiyanlari jamoasiga qo'yilgan ballar 4-5-4-4-5 ball. Hamda Dudu gap jamoasiga qo'yilgan ballar 5-5-5. Barcha hakamlar 5 ball. Demak, marhamat, Xo'riyostars, boshlab berasizlar. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Ko'rganingga emas, eshitganingga. Eshitganing ko'rganingdaqa bo'lmaskan, ko'rganing eshitganingdaqa. Eshitgandan keyin ko'rgan kelarkan, ko'rganlardan eshitgan kelarkan. Diqqat, savol. Necha marta eshitib, necha marta ko'rgansiz?
Hozir odatda shuni takrorlab berishim kerak edi, lekin jamoalar tayyor ekan. Dudu gap jamoasidan eshitamiz. Marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Ko'rganingga emas, eshitganingga. Eshitganing ko'rganingdaqa bo'lmaskan, ko'rganing eshitganingdaqa. Eshitganingdan keyin ko'rgan kelar ekan, ko'rganlardan eshitgan kelar ekan. Diqqat savol. Necha marta eshitib, necha marta ko'rgansiz? Endi men sizlar jamoalar muxlisimanda. Birinchi shartingizlar ko'rsam, sizlarda laqillatadiganlar bor ekan. Shaqillatadiganlar bor ekan. Taqillatadiganlar bor ekan. Bizada mana shunaqalar ham bor-da. Diplomat jamoasi tayyor ekan, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Ko'rganingga emas, eshitganingga. Eshitganing ko'rganingdaqa bo'lmaskan, ko'rganing eshitganingdaqa. Eshitganingdan keyin ko'rgan kelar ekan, ko'rganlardan eshitgan kelar ekan. Diqqat savol. Necha marta eshitib, necha marta ko'rgansiz? Ha, boya bir marta eshitdik. Zo'r chiqdi. O'sha bola kim? Sizmi deysiz shu? Iskandar. Iskandarjon qani? Iltimos bir chiqib bering. Iltimos bir eshitali, biz uchun biz Xorazmdan keldik, 1000 kilometrdan shuni eshitamiz deb. Bormi? Iltimos. Bir pakillatib bering. Rahmat. Bo'ldimi? Paqillatib bo'ldinglarmi? Endi Pegasus javob beradi, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Ko'rganingga emas, eshitganingga. Eshitganing ko'rganingdaqa bo'lmaskan, ko'rganing eshitganingdaqa. Eshitgandan keyin ko'rgan kelar ekan, ko'rganlardan eshitgan kelar ekan. Diqqat savol. Necha marta eshitib, necha marta ko'rgansiz? Hech bo'lmasa 18-asr topiladimi? 18. Zo'r javob kelib turgandi-da. O'zingizlar javob beringlar, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Ko'rganingga emas, eshitganingga. Eshitganing ko'rganingdaqa bo'lmaskan, ko'rganing eshitganingdaqa. Eshitganingdan keyin ko'rgan kelar ekan, ko'rganlardan eshitgan kelar ekan. Diqqat savol. Necha marta eshitib, necha marta ko'rgansiz? Ba'zi yoshlarimiz internet saytlarda aqlli statuslarni qo'yib, otam davlatim, onam jannatim degan aqlli gaplarni aytgani ko'p bor ko'rganmiz. Lekin hayotda o'shani aksini qilayotgani ko'p bor guvohi bo'lmoqdamiz. Ba'zi bir QVZ sahnasida rol ijro etayotgan qizlarga nisbatan har xil gaplar qilingan ko'p bor eshitganmiz. Lekin o'sha gapirgan insonlarning o'zi hayotda noma'qul ishlarni qilganini ko'p bor ko'rganmiz. Biz yoshlar shuni xohlardikki, O'zbekiston yoshlari vataniga qarata qurol emas, balki millatimiz g'ururi bo'lgan bayrog'imizni yuksaklarga ko'tarishni, eshitishni va ko'rishni xohlardik. Rahmat. Diplomat jamoasi o'zining savoli bilan, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Biz eshitdik, ko'rdik, ishondik. Zo'r tivi haqiqatdan ham zo'r. Dudu gap jamoasi tayyor ekan, marhamat. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Biz eshitdik, ko'rdik, ishondik. Zo'r tivi haqiqatdan ham zo'r. To'g'ri aytdingiz, aka, men sizlarni ham muxlisingizman-da. Lekin birinchi shart chiqishi bilan-da chapak urdilaring ko'rasa. Rosa chapak urdilaring, undan keyin men qizingizga muxlis bo'lib qoldim-da. Qizingiz oxirgi qincha bir narsada chiqimda rasmlarni qildi-da, nima bir narsalarni ochdi-da, o'zingizni rasmingizni olib yirtib tashlang dedi-yu. Men ham yirtib tashlasam bo'ladimi? Pegasodan eshitamiz. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Biz eshitdik, ko'rdik, ishondik. Zo'r tivi haqiqatdan ham zo'r. Aka, sizni ko'rganingiz mening Dubayda ko'rgan oldida Hyundai degan mashinam bor. O'shaning balonida ham bo'la olmaydi-da. Ketdik. Xo'p, demak, o'zingizlar javob beringlar, marhamat. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Biz eshitdik, ko'rdik, ishondik. Haqiqatdan ham zo'r tivi zo'r. Zo'r tivini ko'rsatuvlari ham, kinolari ham faqat va faqat har xil insonlarga bag'ishlanadi. Mana masalan, stolbaga chiqib, to'q urib, pastga qulagan elektrik akalarimiz uchun plus minus ko'rsatuvi.
Haqiqiy Barselona'nı fanatlar uchun real hit ko'rsatuvi. Xotinini Rossiyaga yuborib, o'zi uyda o'tiradigan akalarimiz uchun oshxona qirollari ko'rsatuvi. To'y kuni kechasi chimildiqqa kirgan yosh kelin va kuyov uchun premyera ko'rsatuvi. Va shu yerda bo'lgan yanga uchun guvohman ko'rsatuvi. Va bizda musiqiy lahzalar yoshi 40 dan o'tgan akalarimiz uchun Shohjahon Jo'rayev ijrosida bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Davom etamiz, Pegas Show. Marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Qibizini bileti pulli bo'lib ketdi deb ishonmay eshitib kelganlar qalay, ko'rdinglarmi endi? Diplomat tayyor ekan, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Qibizini bileti pulli bo'ldi deb ishonmay kelganlar ko'rdinglarmi endi? Zalda 30 yoddan o'tgan oilali oilani pastu balantini atishgun umar hammasini ko'rganlar bormi? Yo'qmi? Shunaqa zo'r javob bor edi hozir, afsus, keyingi safar endi. Dudu gap jamoasidan eshitamiz, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Qibizini bileti pulli bo'lib ketdi deb eshitib, ishonmay kelganlar ko'rdinglarmi endi? Endi aka, men Pegas Show'ni ham muxlis emasman-da, lekin. Sizlar mana boshida chiqdinglar-ku, mana musiqaga, arabcha raqsga bittasi chiqdi-da, ozgina yurib turib, ozgina cho'z yetib kelmayapti dedi-yu. Haqiqatan cho'zish kerak, yetib bormaydi-da. Keyin yana bir narsalar deb arabcha bir narsalar dedi. Men bu qizni qatdan oling desa, kimdir tashab ketibdi dedi-yu. O'sha men edim-da. Yaxshi, afandining jiyanlaridan eshitamiz. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Qibizini bileti pulli bo'lib ketdi deb eshitib ishonmay kelganlar ko'rdinglarmi endi? O'z javob bermoqchi bo'lib, mana shunday majbur itarib chiqardi-da. O'zi birinchi marta kelganim uchun chiroq svet o'zgina nima bo'libdi? O'zi to'g'risi bitta rasm tushib qaytib ketmoqchi edik biz Turkistonga kelib. Endi biz ko'rmagan-ku o'zgina nima bo'libdi, o'zgina uchrasizlar, men gapiray hayajon qilaman-da. Manda namga Farg'ona qo'y boqishga ketdim dedim, televizordan ko'rsalar keyin so'kadilar-da shunga o'zgina. Xoreo Stars'dan eshitamiz, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Qibizini bileti pulli bo'lib ketganini eshitib ishonmay kelganlar ko'rdinglarmi endi? Xoreografiyani qizlardan oldinglarmi biletni? Birinchi shartni ko'rmadingizmi? Paqillatib yubordi. Yo, laqillatib yubordi. Qani endi, o'zingni javob varianting, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Qibizini bileti pulli bo'lib ketganini eshitib ishonmay kelganlar ko'rdinglarmi endi? Endi kela olmay qolganlar bo'lsa, mana Zo'r TV televizordan ko'radi. Televizordan ham ko'ra olmay qolganlar xotinlardan eshitadi. Endi xotinlar bilan televizorning o'xshash joylarini mana ajratib tushuntirdim. O'xshash joylar ko'p. Xotinlar bilan televizorning o'xshash joylari. Oldin bilasizlarmi, eski televizorlar sodda bo'lardi. Oddiy bo'lardi, oq-qora bo'lardi, ha? Hozirgi televizorlar rang-barang bo'lib ketyapti. Oldingi televizorlar bijirlab ketsa, bitta tarsak berardik, normal bo'lib qolardi. Hozirgilarni urib ko'rsang, buzilib qoladi. Hammada bitta televizor bo'lardi, hammada bitta televizor. Hozir ba'zi birovlarda 3-4 ta televizordan bo'ladi. Endi oldin televizorni olgan paytda kafolati bir umring davomida deb berardi. To'g'rimi? Eskilarni. Eskilarni. Hozirgi televizorni olsang, kamida 1 oy, ko'pi bilan 3 yil deb beradi. Yaqinda Umar aka televizor olmoqchi ekansiz, eshitib qoldik. Endi shu yaxshi bir televizor oling. Televizorlarimiz baxtimizga amon bo'lsin. Yaxshi. Afandining jiyanlari, marhamat.
O'zining savoli bilan. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Menga tog'amam nasihat berganlarda ichma, chekma, borma deb. Lekin borishimga pul berdilar-yu, qayoqqa borishimni aytmadilar. Hamma endi qayoqqa boray? Hozir tushuntirib berishadi. Diplomatdan eshitamiz, marhamat. Qaytarib bering. Sahna emas. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Menga tog'am nasihat berganlarda hammasini aytaveraymi? Ichma, chekma, borma. Lekin borishimga pul berdilar-yu, qayoqqa borishini aytmadilar. Men qayoqqa boray? Endi pul bergan bo'lsa, endi bir ishton olishga bozorga borish kerak endi, ishton xol bo'lgan bo'lsa. Pegas show'da ne eshitamiz, marhamat? Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Shu aka bilan bir Dubay boradik, zo'r bo'laydi. Ichma, chekma, borma. Lekin borishimga pul berdilar-yu, qayoqqa borishini aytmadilar. Men qayoqqa boray? Juda ko'p gapirar ekan-a. Qaysi jamoa edingiz sizlar? Esimda yo'q. Ayt. Afandining jiyanlari. Hakamlarning jiyanlari bo'lmasanglar bo'ldi bizlarga. Rahmat. Qani bir dudu gapdan eshitamiz endi. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Tog'am nasihat berganlar, ichma, chekma, borma. Lekin borishimga pul berdilar, qayoqqa borishini aytmadilar. Men qayoqqa boray? Endi mana borib yurganlar biladi-da qayoqqa borishdi. Qayoqqa borishni aytaymi? Mana sizlar afandin jiyanlarsiz, to'g'rimi? Mani ham dadam aytardi. Tog'angni aytganini qilgin-u, lekin qilganini qilma derdi. O'sha tog'ayingiz ham agar momoda pul bergan joyga borib qolsangiz, qilganini ko'rib qolishingiz mumkin-da. O'shaning uchun borma degan bo'lsa kerak. Oxiri baxayr bo'lsin ishqilib. Xoriyoslar jamoasidan eshitamiz, marhamat. Yaxshi bisapa. Yaxshi, rahmat. Sal ehtiyotroq bo'lib gapirasan, mulla. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Menga tog'am aytganlar, ichma, chekma, borma. Lekin borishimga pul berdilar-yu, qayoqqa borishini aytmadilar. Men qayoqqa boray? Bizani ham xolamiz aytgan, paqillatma, shaqillatma, taqillatmagin deb. Sizga pul beribdi, bizga hech narsa bermagan edi. Shukr qilib yuravering, aka. Yaxshi, o'zingizlar javob beringlar. Eshitganingizga emas, ko'rganingizga ishoning. Tog'am aytganlar, ichma, chekma, borma. Lekin borishimga pul berdilar-yu, qayoqqa borishini aytmadilar. Men qayoqqa boray? Shu to'rtta jamoadan so'radim. Tuzuk javob chiqmadi. Endi tog'amni o'zlaridan telefon qilib so'rayman-da o'zi endi tog'amdan. Antenna yo'qda, biz qishloqdan-ku. Alo. Alo. Tog'a. Ha, gapir, gapir. Omanga qarang. A, siz borma degandingiz, lekin pul berdingiz. Men endi qayoqqa boray? Sen o'zi qayerasan? Men Toshkentdaman. O'lmasa Toshkent bo'lmadi yo'dim, İbi oxayman endi bu pulni nima qilay? Bor Farg'onaga qo'yib olib qayt. Qay dadamga aytmang-da qayerdaligimni. Mayli. Mayli. Sog'bi. Rahmat. Davom etamiz. Marhamat, Dudu gap jamoasi. Eshitganing emas, ko'rganingga ishon. Sen orzinga ishon, taqdirga ishon, hammasi qo'lingda. Hayot, bo'ldi shu savol qo'shiqda. Pegas show'dan eshitamiz, marhamat. Dubaydan. Bilaman? Eshitganing emas, ko'rganingga ishon. Sen orzinga ishon, taqdirga ishon, hammasi qo'lingda. Hayot, ayt, o'mala zoppa-oppa. Davay. Hadi be Alexan varika te varit ne dele hadi da varit sen hadi varika be de gele ne? Savolni qaytarib yuboring deyapti. Eshitganing emas, ko'rganingga ishon. Sen orzinga ishon, taqdirga ishon, hammasi qo'lingda.
Well, ha, baby, I'll have the boy. I can't deliver it. I'll be carrying. I'll submit it to Barry, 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 Zor savoliyat. Rahmat. Afandining jiyanlaridan eshitamiz. Sen... Ya, boshlanishi kerak, to'g'ri. Eshitganing emas, ko'rganing ishon. Sen orzinga ishon, taqdirga ishon, hammasi qo'lingda. Haqiqatan, eshitganga emas, ko'rganga ishonish kerak ekan. Biz yuribmiz yo'qlarda. Hamma aytadi, Toshkentda taksi qimmat deb. Lekin men hayron qildim, Toshkentga kelib bitta ham sariq taksi ko'rganim yo'q. Hammasi mokri asfalt taksilar. Bitta taksini to'xtatdim, o'zim ipodromda o'tiribman. Chorus ketish kerak, aka dedim. Chorusgacha 1000 so'm beraman dedim. Hay aka dedi, bir o'zingmi dedi. Yo'q, biz 3 kishi dedim. Ki aka aytdi, qalan ishladim dedi, sana dedi, 350 so'mdan yig'dikmi dedi. Aka o'lib borasimi yo'qmi dedim. Lekin haqiqatan mehmon desa ekan toshkentliklar. Aka shuna kissasidan 2000 chiqardi. Ana bu 1000 so'mga qo'shib, orqadan boshqa taksi bilan Chorsiga bor dedi. Keng ma qalam ishlabdi. Qalam ishladi. Aka dedim, to'xtatdim. Yana 1000 so'm bering dedim. Nima qilasan dedi. Qaytib yana ipodrom kelish kerak dedim. Diplomat tayyor ekan. Eshitganing emas, ko'rganing ishon. Sen orzinga ishon, taqdirga ishon, hammasi qo'lingda. Lekin qo'lingga ishonma. Yaxshi. Bormi? Eshitganing emas, ko'rganing ishon. Sen orzunga ishon, taqdirga ishon, hammasi qo'lingda. To'xtab tur, to'xtab tur. Endi men hozir gapirib olay. Dudu gap jamoasining o'zining javob varianti, marhamat. Eshitganingga emas, ko'rganingga ishon. Sen orzinga ishon, taqdirga ishon, hammasi qo'lingda. Endi olim aka aytdi-da, haqiqatdan qo'lga ishonish kerak, chunki olim aka aytdi kecha redaktorada, yarim finalga chiqish o'zlarining qo'llaringda dedi. Issiq ekan-ku. Endi hayron bo'layotgan bo'lsangizlar kerak, bilmay issiq bo'lishi kerak deb aytibman-ku, kecha redaktoraga borsam, olim aka bizani ko'rib Dudu gap, shunaqa ham hazil qilasanlarmi? Bunaqa hazilning bo'lsa, ertaga chorak finalda sovuqdan yizan debdi, o'shinga issiqda yeb yurpanda. Rahmat va jamoalarimizning savol variantlari nihoyasiga yetdi. Hakamlar hay'ati a'zolarida agarda savol bor bo'lsa. Yo'qmi? Demak, savol javob shartini aynan nuqtada yakunlaymiz. Jamoalarga navbatdagi sharhga tayyorgarlik ko'rish uchun ruxsat beramiz. Marhamat. Demak, jamoalarimiz birinchi shartda quyidagi ballarni to'plashdi. Choreo Stars jamoasi 4.4 ball, 0.1 ball jarima balli vaqt reglamenti uchun jami birinchi shartda 4.3 ball. Diplomat jamoasi 5 ball, Pega Show jamoasi 5 ball, Afandining jiyanlari jamoasi 4.4 ball hamda Dudu Gap jamoasi 5 ball. Ana endi esa ikkinchi shartimiz qisqa savol-javoblar shartini baholashga o'tamiz. Maksimum 6 ball. Agarda hakamlar hay'ati a'zolari tayyor bo'lishsa, marhamat, Choreo Stars jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 4, 4, 4, 4 ball. Diplomat jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 6, 5, 5 ball. Pegas Show jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 5, 4, 5 ball. Afandining jiyanlari jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 5, 5, 4, 4 ball. Hamda Dudu Gap jamoasiga qo'yilgan ballar 5, 4, 5, 4, 5 ball. Hal qiluvchi shartga aylanayotgan musiqiy chiqish sharti. Bu yilgi mavsumimizda biz ushbu shartimizni talant bor xomiy kerak deb nomlaganmiz va ana shu talantlarni, iqtidorlarini dastlab Choreo Stars jamoasi namoyish etadi. Marhamat, Guldiroz Qarsagilar.
Gapir, gapir. Ey, Zari, men bilan o'ynashini ko'rdingmi? Ko'rdim. Shu ham o'ynashmaydi. Shu ham o'ynashmaydi-da. Mahli. Lekin dahshat o'ynashyapti-ku. Nimasi yoqmadi senga? Mustilla to mne. А зацепит вас. Саша, это общее дело. И потом, мы с первого класса вместе. Ой, Зари, кем я мертв койп сам, мы? А энда сызджа, узис, великандан кинган сызды, а? Детский мирдан киндам, хоп, мы? Хоп, хоп. Нума, ташешке чыкам сам, амла. Кой, нумай чыкты узы бзы? Хай, айткенча. Hurmatli talentlar, talent bor, homiy kerak degan ekansizlar. Bizda homiymiz, talent kerak. Shu desang, bugun mafiyalar yig'ilishi bormidi? Soatga qara, soat necha bo'ldi? Kim bu? Bilmadim. Don. Don? Nech pul bo'ldi? 2200. Ey, Don, san ham talentingni ko'rsatgani keldingmi? Yo'q. Men jamonlarga aytadigan gapim keldi. Xo'sh. Jamonlarning eng katta xatoligi ni muhokama qilish bizga emas. Meni yovvoyi mushukchalari. Voy, olasan-da, don. Yo'q, hozir emas. Yana kim kelish kerak edi? Qani. Bilmadim, kim chaqiruvding? Sichqon o'lgisi kelsa, Mishalovka bilan o'ynashar ekan. Mishalovka emas, beka, mushuk. Jirillama qog'oz. Kesa emasmidi? Kesa zamonlar o'tib ketgan, hozir qog'oz bo'ladi. Nima, sanlar o'zingcha chiqib olib bu yoqdan? Tinchlikmi? Haligi beka biz iqtidorlilarni yig'ib homiylik qilyotuvdik-da. Ha, homiylik. O, yaxshi. Assalomu alaykum. Vaalaykum, keling. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Kim yaxshimiz? Shu yerda talent show bo'lib turibdi aka. Ha, bo'lyapti, bo'lyapti talent show. Keling. Shunaqa qatnashmoqchi kelyadik. Nima qilib bera olasiz biz uchun? Talent bormi? Ozgina olsam bor. Nima qilib berasiz? Qo'shiq aytib beramiz. Ha, qo'shiq. Faqat ana ting'ir-ting'ir. Ding'ir-ding'ir bo'lmasin, xo'p. Qo'ldan kelsa ozgina maza qilaylik. Bo'pti. Barıp aytın ay azizim, közlerimge tut ya akilsun, mani külbemni revşen, kılgali şuhi safan akilsun. Hay, eğer şu cama yaksa, güldüraz karsaklar, Olsun. Otanga rahmat bolam. Hurmatli homiylar, mana shunaqa talentlarni ko'tarish kerak. Tushuntira oldim ha hammaga. Toshkent davlat milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining xoreostar jamoasi Guldiroz Qarsagilar. Aziz muxlislar, biz esa davom etamiz, eslatib o'tamiz. 3-chi shartimiz musiqiy chiqish sharti. Jamoalarimizga biz 8 daqiqa vaqt ajratganmiz. Ushbu shartimiz ham savol-javob shartida bo'lgani kabi 6 ballik mezonda. Demak, mavzuimiz talent bor, homiy kerak. Va o'zlarining talentlarini hozir diplomat jamoasi namoyish etadi. Marhamat. Demak, 3-chi shartimiz talent bor, homiy kerak deb nomlangan. Ko'ramiz, bizda talent ham, homiysi ham bor. Yigitlar, Yevropada plyajda. Marhamat. Oh, Yevropa. Plyaj. Dam olish zo'r bo'lyapti. Yoqdimi? Ha. Yoqadi-da, uylangan odam uyda dam olaman deysan. Uylangan odam uyda dam olib bo'ladimi? Endi yomon emas, xotin bo'lsa ham yaxshi-ku. Endi biz umuman uylanganlarni Hayoti bo'lmaydi. Mana biz uylanmaganlarga maza.
Kechqurun soat 12'den keyin chiqamiz. Tongi 1, 2, 3, 4 kelamiz. Biroq qayerdan kelding deb so'ramaydi. Yo, biz uylanganlardan shunaqa. 12'den keyin chiqaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ga ham yuraman. Ola qilib, endi kunduz kuni yursak hech kim so'kmaydi. Hey, sen uylanganlarda o'zi romantika degan narsa yo'q. Nimaga? Mana bizda bor uylanmaganlarda romantika. Kechqurun 12'dan keyin SMS boshlanadi. Jonim, Snickers olib keling. Bounty olib keling. Mars olib keling. Yo, unaqa romantika biz uylanganlardan bo'ladi. Kechqurun SMS'lar keladi. Jonim, Pampers olib keling. Kasha olib keling. Go'sh olib keling. Olib keling. Hey, Pampers. Pampersdan ham romantika bo'ladimi? Ha? O'zi uylanganlarning eng nozik joyi bu telefon. Qayerga borsa telefonni mana shunda ushlab yuradi. Oshxonaga kelsa ham, xonasiga kirgan, hattoki yuvinishga, vannaga kirsanglar ham telefon bilan birga kirib ketasizlar. Qo'rqasizlar axir. Endi xotindan qo'rqamiz. Biz-ku xotindan qo'rqqanda shunaqa qilamiz. Lekin men sizlarga hayronman, uylanmagansizlar, bo'ydoqsizlar, xotin yo'q. Nimaga vannaga telefon bilan kirib ketasizlar? Endi yuvingan paytda bir musiqa qo'yib bersangiz zo'r bo'ladi. Mayda-mayda qadamlar tak-tak, chak-chak, chakana yorum mana. Tak-tak, takana yorum mana. Pak-pak, pakana yorum mana. Bu Yevropali qiz, bu plyaj, bu bizga qaramaydi. Biz Xorazmdan biz gaplashmaydi biz bilan. My Veronica. My Veronica. My love. My life. My wife. My five. Zor TV. Karavol. Madaniyat, ma'rifat, bolajon. Kanallardan aytmasadi-ku bu. Yo, yo. Endi Endi bu ana qima, bu eri bo'lish mumkin. Shunga gaplashyapti u. Ha, eri bo'lsa mayli. Veronika, Veronika. Do'stimning xotini. Do'st birla obod uying. Gar bo'lsa u vayrona ham, do'st qadam qo'ymas ekan vayronadir Veronika. Ey, bular ko'pchilik bo'lib ketdi-yu bular. Shunga hayronman. Demak, bizda ham shans bor. Eri qaysi biri edi? Alo, birinchi. Eridan ruxsat. Ruxsat so'ra. Mister, me? Excuse me. Come here. Okay? What is your name? My name is Watta. Mr. Watta. Oh, Mr. Watta. Your hotening is mumkin me 1 minute. What? Xotiningiz shuni ko'chaga chiqamiz, ozgina dansdan, keyin chizmiz, keyin tashqariga chiqib sidon pli stand up, sidon pli stand up. Bir marta. Dance, dance. O'yin. Okay. Of course. Welcome, come on. Hey. Jasur bu Mr. Latta mi yo Mr. Latta mi bu? Ruxsat bering. Gaplash, gaplash. Oh, miss. Come here. Oh, my love, my baby, I love you. I love you. I like you, my favorite animals. Hey! Hayvon deb qo'yding. Hayvon dedim. Kiyimlarini maqta, turishini maqta. Oh, your hair. Very beautiful hair. In the... your dress. Very beautiful. Your istan. Big barakadan olgan barakasini bersin. Oh, your naski. What? Friends, I don't understand what you say. Ko'rdingmi? Erkaklik uyg'ondi. O'zbekcha gapir. Do'stlar, biz Yevropamiz. Biz Yevropa hamma narsada birinchimiz. Bizdan keyin. My friend. Bizda mashhur insonlar bor. Bizda ham bor. Madonna. Yulduz Usmonova. Michael Jackson. Ozodbek Nazar Jackson. Mike Tyson. Ya u sizlarda emas u. U bizada u. Xabari yo'qmi sizlarga? Toshkent City'da u yo'q u. Olmakam qo'shnisi. Mayli bizga u kerak emas. Bizda undan ham zo'rlari bor. Kim? Isroil Madrimov. Ey! Bizni yurtni qizlari
figurasi bilan Yevropani lol qoldirgan. Ey, bizni yurti qizlari ibo hayosi bilan Yevropani emas, butun dunyoni lol qilgan, to'g'rimi? Chiki, do you love me? Are you ready? Seven, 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 who? Keltursa yuz balon o'shal bevafo menga. Makam challenge Özbekistan. Bizda, bizda dunyoga mashhur Twin Tower minorasi bor. Minora kerak bunga? Hop, bizning qiymada kalta minor bilan uzun minor bor. Kaltasi kerakmi senga, uzunimi? Bizda dunyoga mashhur haykallar bor. Qanaqa? Amerikada ozodlik haykali bor. Come on. Yeah. My friend. Fransiyada Eiffel minorasi bor. Come on. Rien de rien. Bo'ldimi? Yana bormi? Hammasimi? Hammasiga bitta ответ. Buyuk bobomiz, buyuk sarkardamiz Jaloliddin Manguberdi haykallari bor bizda. Yevropalik bittasi bilan tushdi ko'z-ko'zga. O'zbekiston qayer u deydi, qarang bu so'zga. Tushuntirishni boshladik boyaga ko'k ko'zga. Bu gapni oqil odam quloqqa iladi. O'zbekiston kuchini bilgan biladi. Dunyo sanoq bilmas edi Xorazmiy bo'lmasa. Amerika topilmasdi, Beruniy bo'lmasa. Ey, Hindiston rivojlanmasdi, Bobur bo'lmasa. Bu gapimni ma'nosini tushungan tushunadi. O'zbekiston kuchini bilgan biladi. Mandarindan yaxshi Jizzaxni olmasi. Prado shart emas, bizga bo'ladi. Asakani damasi. Ey, Taysinni vaqti o'tdi, mana Isroil, Hasanboy, Shahramdar bizni yurtni bolasi. Kun keladi, hali hamma tan beradi. O'zbekiston kuchini bilgan biladi. Xon navlodimiz, abad xon bo'lib qolamiz. Shu elda, shu yurtda o'sgan bo'lamiz. Yurtga til tekizganni, ey, tilidan olamiz. Kun keladi, hali hamma ta'zim qiladi. O'zbekiston kuchini bilgan biladi. Aziz, hammasi zo'r. Sezyapsanmi, nimadir kam? Nimadir kam? Xorazm sahnada lazgi kam. Ama Xorazmdan tashrif buyurgan Diplomat Group xususiy korxonasining diplomat jamoasiga guldiroz qarsagilar. Azizlar, davom etamiz. 3-chi shartimiz musiqiy chiqish sharti bo'yicha sahnaga yana bir tajribali jamoalarimizdan birini O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti Nukus filiali Pegashow jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Talant bor. Homi yo'q. Homi qidirib chekka-chekka qishloqning jaydari bollari Toshkentga keldi. Mana,
ko'rdinglarmi? Talant degan shunday bo'ladi. Homiy qidirib keldik biz. Ha, qidirib keldik. Ha, to'xta, to'xta, to'xta. Ano, quloqingdan nima? Bu nima? Nima u? Bu, bu naushnik. Mana bu mikrofon. Shunga gapiram. A, shunaqami? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha, qibizni rahbarni otikmedi. Ha? Qibizni rahbarni otikmedi. Olmaga, sizga qishloqda bitta qotni salom aytibdi. Olmaga, sizga qishloqda bitta qotni salom aytibdi. Ya, hozir aytdik uni. Bilmadim, ikki marta aytsang o'zi tushunadi deyu. E, nima qilding hozir? Million tikiday montaj qildim, qalay. Qoyil. Qoyil, qoyil, qoyil. Mana talant. Talantni qishloqdan qidirish kerak. Talantning hammasi bizni qishloqda yotibdi. Bizni qo'shni Avtosotlar aka ham har kuni ish olib arig'ni ichida yotadi. U talantga yotmaydi, uzr. Yo'q. Toshkentga mana xomiy qidirib keldik. Toshkentning ko'chalari zo'rdi. Vay, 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 vay. Mana shundan yurib ketaver, hech narsa o'ylamay. Bizning qishloqning ko'chalari ham endi sal boshqacha, endi farqi bor. Sal bizning ko'chalarda mana shuni kelyapmiz. Ashlasda yurib. Ey yigitlar, yo'l deganingga. Kecha oldimdan o'rmon chiqdi. Ha, o'rmon ertakdagida. Ha. Uchta yo'l, ha, uch toshga yozilgan. Bu yoqqa qarab yursang deydi. Qizlar, pullar, maishat, mazza qilib yashaysan deydi. Ana qolgan ikkalasiga nima yozgan? U yoqni o'qib ham o'tirman, bu yoqqa kirib ketdi. Qoy, qoy, hey, aytingchi. Ha, ha. Abu, Bobur bobo murad keladi degandingmi? Ana o'tiribman. Qani, qani, qani. Qarama, qarama, qarama. Qarama. Ko'rsatib yuborasanmi? Qishloqdan keldi, ko'rmadi deb o'yladi-yu. Ko'rsatib yubor unda. Gaplashib turganday bo'lib. Aha. Hech narsa bilmaganday bo'lib ko'rsatib. Kecha kelyapmiz biz Nukusdan, qishloqdan. Avtobusda kelyapmiz. Aha. Mana bu yerda ko'rdingmi? Ha, deb qarab ketib qoldi. E, avtobusning ichida ketdimi, ko'rmay qoldimi? Yaxshilab e'tibor bergin, e'tibor ber. Haligi avtobus qaytadi orqaga. Aha. Ana o'tiribdi, ko'rdingmi? Ha, deb qarab ketib qoldi. A, ko'rdim. Mana o'tiribdi demaysan. Yo, yo, bu bilan qoyil qolmaydi. Yo, bo'lmaydi. Haqiqatan ham qoyil qoldirib bo'lmaydi. Sizlar qishloqdan keldik, hunarlar bo'lish kerak. Hunar. Sizlarni ko'rgan odam mazza qilish kerak, tashqaridan ko'rgan odam. Sizlarni ko'rganda baqirib, hayqirib chiqib ketyapti ana. Yo, aka, bizlarni ko'rib baqirib, hayqirib chiqib ketyaptimi? Ha? Unaqa bo'lsa O'zbekiston futbol terma jamoasida o'ynaylik. Kutaymiz. Gapimga javob beraman, sindirib tashlayman. Ey, sani qo'lingdan kelmaydi vashi. Tushunmadim. Hech narsa kelmaydi. Ko'rdinglarmi? Mushlashgan o'zingizki mana. Nima qilding hozir, men tushunmay qoldim. Senda tashlayman, tushundingmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bu yerda endi talant bo'lgandan keyin qibizni bo'lyapti. Ha, bu yerda hazil bo'lib o'ynaydi. Qishloqda ham kibim qibizi bormi? Agashatinni. Perezvani pushillini. Nichini naydini. К интернет не подключено. Ko'ramiz, beatboks qiladigan yigit sevgilisi bilan urushib qolibdi. Qizim tashlab ketdi. Qizim tashlab ketdi. Qizim tashlab ketdi. Bizni qishloqlarda bo'ladigan to'ylarda mana shunaqa vaziyatlar juda ko'p uchrab turadi. Havallar! Havallar! Qaytinglar bo'ldi. Soat 10 bo'ldi, qaytinglar bo'ldi. Rais aka bir yig'ilib qopmiz, yayraylik endi. Ya, bo'lmaydi. Hozir militsiya kelsa hammangni qaytaydi. Qo'yingiz. Assalomu alaykum, rais bo'. Abu, bolalarni tarqatayotgandim. Qani, qani, qaytinglar, qaytinglar, tarqat. Oradan yarim soat o'tdi. Ha, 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 ha
Reis aka. Oo. Ha reis aka. Ha. A bo'ldi, qaytaylik. Ballarni tarqataylik endi. Ballarni tarqat, bu qolsin. Festa ishlaydigan yigit sevgilisini oynasini oldiga kelib romantikalik kecha uyushtirmoqda. Sevgilim Zulfiya, men shu qo'shiqni senga bag'ishladim. Sen san sevarim, qo'rqinaman. Tasavvur qilib ko'ramiz hayot agar teatrdagidek, ya'ni spektakldagidek bo'lganda qanaqa bo'lardi? Bore! Olmayman seni narsangni. Fiyozolinglar aka. Ojinyoz? Bahodirjon. O'rtoq. Sen misan? O'rtog'im bormisan? Seni ko'rar kunlar ham bor ekan-ku do'stim. Sog'intirib yubording-ku o'rtoq. Esingdami do'stim? Qachonlardir bir qiz bizga o'ynagandik. U davrlar o'tib ketgan o'rtoq. O'shanda mening bitta biatlonim bo'lardi. Zalni qanday yorib yuborgandi ya? Qani? Qaysi? Bir eshitaylik o'rtoq. Bir kuni deng. Xo'sh. Orqasi yerga tegmagan polvon. Xo'sh. Juda nomusli polvon. Ha. Bechora uyiga borganda ham. Xo'sh. Qorni bilan yotar ekan. Og'zida tishi yo'q bo'ri. Qo'ylarni yalab-yalab qaytarkan. Yalarkan u ichida dard bilan o'lib ketarkan-da. Qarsak qona odamlar, qarsak qona. Yo'q. Yo'q. Nima bo'ldi? Yigitlar, ey kurrai zamin, odamlar qo'shib qolinglar. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Popes kelyapti. Hayot rastakam teatrga o'xshaydi. Biz insonlar esa aktyorlar, ota-onalarimiz, ustozlarimiz, bu bizlarning rejissyorlarimiz. Har kunimiz har xil janrlar bilan keladi. Tragediya, komediya, melodrama. Hurmatli hakamlar, Pegashovning bugungi kuni tragediyaga aylanib ketmaslik sizlarning qo'lingizda. Sizlar bilan birga bo'lgan qivizini ham teatrni ham o'z yo'liga qo'ya oladigan cheksiz tashakkur ila milliy yo'q ey. Pega show jamoasi bo'ldi. Rahmat. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti Nukus filiali Pega show jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Azizlar, eslatib o'tamiz, 3-chi shartimiz musiqiy chiqish shartida biz jamoalarga 8 daqiqa vaqt ajratganmiz. 6 ballik mezon, talant bor, homiy kerak. Sahnada Buxoro Davlat Universitetining afandining jiyanlari jamoasi. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Demak, bizda Buxorocha to'y. Sizlarni kutmasdan kelin bilan domodni taklif etamiz. Marhamat, bodo. Gulberdim Bakavoy bilan baxtli bo'ring Qoravoy bilan. Bizning qishlog'imizning homiysi qolaversa oqsa qo'l kuyovimizning bobosi Xoliq boboni taklif etamiz. Marhamat. Ay tota. Kelinimiz Draska, u nimaga turib qo'pasara Kraska?
Ey otam. Aha. Manga karang. La boy. Bu nabirangiz yoshligidan bir bo'shang bola edi. To'g'ri. Mana maktablarda o'qirdik birga. Qochish uchun men eshiklarni ochib beraydim, qochaydi. To'g'ri. At derazalardan ochib tushaydi, derazalarni men ochib beraydim, u qochaydi. To'g'ri. Bu tulkanini og'zini ochib beraydim, u ichaydi. To'g'ri. Mana bugun to'yini ochib beraman. Ey otam. Aha. Sizga bir sovg'amiz bor. Qanaqa sovg'a? Biz toshkentlik artistlarni taklif qilgan. Oo, taklif eting. Demak, chaqiramiz toshkentlik Hofiz Bek artist. Ko'pchilik do'stlarimiz iltimosi uchun shu Papito degan qo'shiqni jonli ijroda etib berar ekanmiz, marhamat. Mi amo, piamo, piamo. Tu naves la luz de mi primavera. Aha, abu sozanda qayoqdan chiqdi, buni litsenziyasi bormi? Ba xudo litsenziyasi yo'q aka. Manga qarang otam. Alabay. Bular mehmon ekanlar. Aha. To'y tugagandan keyin bularni bir Buxoroni bog'larini aylantirib. Aha. Tarixiy obidalarimiz. Bir Minoray kalonni ko'rsib kelmaymizmi? Ha, otam. Aha. Bizning qishloqda shunaqa talantli bolalar bor. Xo'sh, lekin bularga homi yo'q. Homi yo'q. Ha, man, ey, bu devona bachalar oldirroqgacha borsa borku, hamma joyini chapachilik qiladi bular. Tamom, boshladik. Manga qarang. Navbatni shu yoshlarga bersak, bir talantini ko'rsatsin. Dabay. Marhamat. Aziza davom etamiz va bizning qishloqning talantli yoshlaridan ilk nomer. Barchamiz zamonaviy hayotni zamonaviy avtomobillarsiz tasavvur qila olmaymiz. Ko'ramiz, BMW brendi ostidagi mashinalarda himoya yostiqchasi qay tartibda ishlaydi. Endi aynan shu holatda o'zimizning Ravon brendi ostidagi mashinalar ko'ramiz. Otam, alabay, bir kunlik to'y o'tadi ketdi. To'g'ri. Keling, ikkov bir do'ra raqsga tashlashaylik. Bir o'ynaylik. Marhamat. Davay, raisbo. Davay, bo'shashmang, davay. Rahmat. Ey Odil Ahmedov tak ni nada ey. To'g'ri o'ynangda Sergeyev. Otam, alabay. Xalqimizda bir naql bo'l, asalni ham o'zi shirin. To'g'ri. Keling bir do'y fotiya qiling. Ilohomin. Ilohomin. Bu ikkita farzandimga yiliga 10 ta farzandli bo'lsin. Bebi? Bebi? Ey! Ha, annamaga 10 ta farzand. Quyon. Quyon! Anima quyon! Nabiram yili quyon shunga. Otam, lekin bu nabirangizga 5 ketdim. Mana 5 ketdim. Yo'ligim aludol, omon yor. Uylanmasam. Yo'q tomdir rachni. Davlaram yo'q yo'q tomdir rachni. Ota? Ha. Turing, buvim chaqiryaptilar sizni, onangiz. Dorilarini top bering, qayerdadir ekan, mazalari bo'lmayapti. Hozir tadbir boradilar deb ayt, men ish qilaman, chop. Dada, bu ishni keyin qilasiz, buvimning mazalari yo'q deyapman. Men senga bor dedim, ayt, o'z keladi. Keyin bobom ham chaqiryaptilar sizni, otangiz. O'g'lim bir kelsin yonimga, men bilan ozgina bir suhbatlashib o'tursin deyaptilar. Anchadan beri bormagan ekansiz. Hozir, hozir, ularga o'taman, borib tur.
Hozir 5 minutga keladi deb ayt, chop. Bu ishni keyin qilarsiz. Aytganniqa dedim men senga. Dada, ha, turing qo'shnining o'g'li mashinangizni mix bilan tirnadi. Kim u kim? Shoshmang dada. Onangizga qarang, mazalar yo'q dedim. O'rningizdan siljiganingiz yo'q. Otangiz sizni chaqiryapti dedim. O'rningizdan miq etganingiz yo'q. Lekin yolg'ondan qayoqdagi bir temirni, mashinani qo'shnining o'g'li miq bilan tirnabdi deganimda sakrab o'rningizdan turdingiz. Nima? O'sha bir parcha temir otadan, onadan ustun bo'ldimi? Azizlar, onamizni, otamizni tirikliklarda qadriga yetaylik. Bitta gul bilan yo'qlab qo'yaylik. Tirikligida bermasak o'sha gulni o'lgandan keyin nima? Qabrga qo'yamizmi? Buxoro davlat universiteti afandining jiyanlari jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Demak azizlar, jamoalarimiz qisqa savol-javob shartida va hozircha to'plagan umumiy ballar bilan sizlarni tanishtirib o'tsam. Demak, Xoreostars jamoasi savol-javob shartida 4.2 ball va hozircha to'plagan ballari 8.5 ball. Diplomat jamoasi savol-javob shartida 5.2 ball va hozircha to'plagan ballari 10.2 ball. Pega Show jamoasi savol-javob shartida 4.8 ball va hozircha to'plagan ballari 9.8 ball. Afandining jiyanlari jamoasi savol-javob shartida 4.6 ball va hozircha to'plagan ballari 9 ball. Hamda Dudu Gap jamoasi qisqa savol-javob shartida 4.6 ball va hozircha to'plagan ballari 9.6 ball. Demak, bu ham hali hammasi emas. Oldinda bizni musiqiy chiqish sharti bo'yicha Dudu Gap jamoasining chiqishi kutib turibdi. Demak, marhamat, sahnada Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti Dudu Gap jamoasi. Ko'taringi kayfiyatingizda Dudu Gap jamoasi o'z chiqishlarida davom etadi. Bizda ilk sahna ko'rinishi mahalladagi mojaro. Hey, bo'lasanmi? Bo'lmayman. Bo'lasanmi? Men maktaysinman. Men bilan qo'shni bo'lishni xohlaysizmi? San'atkorlarimiz konsert vaqtida gul olayotgan paytda shim yirtilib ketsa qanday holatga tushardi, ko'ramiz. To'xtang-da. Qayerdansiz? Qayerdansiz? Qashqadaryodan? Oo, mana Qashqadaryolik muxlislarimiz bor ekan mana. Qayeridansiz? Qarshidan? O! Qashqadaryo qarshisidan bor ekan. Biz qarshi emasmiz kelishingizga. Qarshini qayeridansiz? Eski shahar. Ay, to'xtang-da. Eski shaharda bir yangi qilaylik-da. Eski shahar qayeridansiz? 33-uy. Ya, 33-uy uydanmisiz? 34-uy uydan anaqa Nargiz opa bo'lardi. Tikuvchi, ha? Tanisizmi? Taniyman. Shuni chaqirib keling-da. Bo'pti, chaqirib keling. Bizda keyingi sahna ko'rinishi sovchilikdagi ajoyib bir holat. Berasanmi? Bermayman. Berasan! Men maktaysinman. Men bilan quda bo'lishni xohlaysizmi? Bizda keyingi sahna ko'rinishi chimildiqdagi holat. Men maktaysinman, lekin bunday ishlarga aralashmayman.
Bu şartımızın nomi talant boru homiyo, doğru mu? Talantni zo'ri mana bu yerda, ko'ringlar. Go! Mana bosingizlar. Aysanım kulak sal menin ağıma ah kuramdan sen sende yadıma yadıma ye takat yetalmadım geldim bağına dallala dullana tırsın cananım cananım ye Gohida sovuq bo'lar ekan. Gohi shonu shuhrat mol va davlatdan to'yar ekan. Bu dunyodan to'ydim deganlar ham bor. Lekin hech kim hech qachon baxtli kunga to'ymas ekan. Toshkent davlat iqtisodiyot universiteti duduv gap jamoasi Guldiroz Qarsagiylar. Demak, azizlar, bugungi bellashuvimizda ishtirok etayotgan barcha jamoalarni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Toshkent Davlat Milliy raqs va xoreografiya oliy maktabining Choreostars jamoasi. Diplomat Group xususiy korxonasining diplomat jamoasi. O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat instituti Nukus filiali Pegas Show jamoasi. Buxoro Davlat universiteti afandining jiyanlari jamoasi. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti duduv gap jamoalari. Bir so'z bilan qisqa qilib aytganda qarshingizda quvnoqlar va zukkolar Guldiroz Qarsagiylar. Demak, aziz muxlislar, hozir biz hakamlar hay'ati a'zolariga 3-chi shart bo'yicha yuzlanamiz. Demak, maksimum 6 ball. Choreostars jamoasiga qo'yilgan ballar 5 4 5 4 5 ball. Diplomat jamoasiga qo'yilgan ballar 6, barcha hakamlar 6 ball. Pegas Show jamoasiga qo'yilgan ballar 5 6 6 6 6 ball. Afandining jiyanlari jamoasiga qo'yilgan ballar 5 5 5 5 6 ball. Dudu gap jamoasiga qo'yilgan ballar 6 6 6 6. Barcha hakamlar 6 ball. Demak azizlar, 2018-yilgi mavsum chorak final bosqichi 4-chi bellashuv natijalari. 3-chi shartda 4.6 ball, yakuniy ballari 13.1 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun rahmat aytamiz Choreostars jamoasi. 3-chi shartda 5.2 ball, yakuniy ballari 14.2 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun tashakkur izhor aylaymiz va kelajakda omad va zafarlar tilaymiz afandining jiyanlari jamoasi. 3-chi shartda 5.8 ball, yakuniy ballari 15.6 ball. Mavsumdagi ishtirok uchun, o'zgacha uslub uchun tashakkur izhor etamiz Pegas Show jamoasi. 3-chi shartda to'liq 6 ball, yakuniy ballari 15.6 ball. Shijoat, harakat va mavsumdagi ishtirok uchun tashakkur izhor etamiz Dudu Gap jamoasi.
Üçüncü şartta 6 bal. Yakuni balları 16.2 bal. Yarım final yollanması egası hamda bugünkü bellashuvimiz g'olibi diplomat jamoasi. Aziz muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, ayni daqiqalarda biz sizlar bilan navbatdagi chorak finalda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Sağlamız, dostlarımız, sağlamız, sağlamız, sizlerimiz.